assalomu alaykum bu video qovoqning shifobaxsh xususiyatlari to'g'risida qovoqdan tayyorlangan qaynatma ko'krak og'riganda quruq yo'talda tavsiya etiladi mevasining go'shtli qismini suvda pishirib sariq kasalida buyrak qovoq, istiqso kasalliklarda siydik haydovchi sifatida beriladi uning sharbati terisi kasallangan kishilarga surtiladi mevaning yumshoq qismi ezib temiratki ustiga bog'lansa bu kasallikka davo bo'ladi abu ali ibn sino qovoq mevasidan tayyorlangan qaynatmani ko'krak og'rig'i va yo'talga davo qilgan qo'rda ko'mib pishirilgan mevani qand bilan aralashtirib ichni yumshatish uchun iste'mol etishni buyurgan bundan tashqari qovoq shirasidan tomoq og'rig'ini va miya kasalliklarini davolashda foydalangan qadimdan qovoq po'shliqlarining qaynatmasi bilan teri kasalliklarini davolashgan qovoq etining ezilgani teri yallig'laganda ekzemada kuyganda va sovuq urganda ishlatiladi sharq xalqlari tabobatida qovoqni qo'rga ko'mib pishirib qo'l va oyoqlarning og'rig'ini og'rigan joylariga bosish tavsiya etiladi uning go'shtli qismini kuydirib o'simlik yog'i bilan aralashtirib bitmagan yaralarga malham qilinadi qovoq urug'laridan tayyorlangan sut bilan qovoq sharbati buyrak og'rig'ini qoldirib qovoq og'rig'i va tsistitga davo bo'lishi haqida ma'lumotlar bor gijjalarni tushirish uchun qovoq urug'ini yeyish tavsiya etiladi buning uchun po'stloqlardan ajratilib ichidagi ko'kimtir mag'iz pardasi saqlangan bo'lishi lozim uch yuz gramm havochada yanchiladi yanchish jarayonida o'n o'n besh tomchidan suv quyiladi suv miqdori ellik grammdan oshmasligi lozim bir osh qoshiq asal yoki mirabom qo'shish mumkin aralashma tayyor bo'lgach nahorda bir choy qoshiq iydiriladi uch soatdan so'ng bemorga surgi dorisi beriladi surgi sifatida kana kunjut moyi berish tavsiya etilmaydi qovoq homilador ayollarning ko'ngil aynishi va qusishiga barham beradi dengiz xastaligiga yordam qiladi qovoq urug'laridan olinadigan emulsiya esa tasmasimon va qilgicchaga qirg'in keltiradi mazkur emolsiya saliteriya to'ng'izgichchani yigirma to'rt soat ichida yo'q qiladi